Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi mashg'ulotimiz stanok ishlarida mehnatni me'yorlashtirish mavzusiga bag'ishlangan. Ma'ruzamizda 3ta savoldan iborat. Birinchisi stanok ishlarining tavsifi, ikkinchisi stanok ishlarida optimal kesish rejimining ko'rsatkichlari va 3-chi savolimiz stanok ishlarida vaqt me'yorini loyihalashtirish. Stanok ishlarining tavsifi. Demak, temir yo'l transportining ko'plab korxonalarida ta'mirlash ishlarini bajarishda hamda ehtiyot qismlarini ishlab chiqarishda metallarni qayta ishlash jarayonlari juda ko'p uchraydi. Mazkur ishlarning samaradorligini oshirish uchun stanokda bajariladigan mehnatni me'yorlashtirishni to'g'ri tashkil qilish kerak. Qayta ishlov beriladigan metalga zagatovka, xomaki deyiladi. Uni qirqish uchun ishlatilgan stanok detali esa keskich deyiladi. Stanoklar bir necha guruhlarga bo'linadi. To'kirlik stanogi, parmalovchi, tekislovchi, rezba ochuvchi, metalni qirquvchi, kombinatsiyali, ya'ni ko'p funksiyali stanoklar va boshqalarini kiritish mumkin. Metal kesish stanoklarida zagatovkalarga kesish asbobi yordamida ishlov beriladi. Bunda zagatovka yuzasini shakli metal qatlamlarni kesib olish hisobiga o'zgaradi. Stanokda shakl hosil qilish jarayonida zagatovka va kesish asbobiga asosiy harakatlar beriladi. Mana chizmadan ko'rinib turibdi, asosiy harakatimiz 2ta qismdan iborat: bos kesish harakati hamda uzatma harakati. Keling, bu harakatlarning tarkibiga qanday harakatlar kirishini ko'rib o'tamiz. Demak, bosh harakatga to'kirlik stanokida zagatovkani shpindel o'qi atrofida aylanishi, parmalash stanokida esa parma svirloning o'z o'qi atrofida aylanishi kiradi. Uzatish harakati to'kirlik stanokida keskichning zagatovka yuzasi bo'ylab ko'chishi, parmalash stanokida esa parmaning shpindel o'qi bo'ylab yuqoriga va pastga siljishi hisoblanadi. Har bir metal kesish stanogi texnik hujjat, pasportga ega bo'ladi. Stanog ishlarini me'yorlashtirishda ko'pgina pasport ma'lumotlari ishlatiladi. Stanog ishlarini me'yorlashtirish uchun avval biz optimal kesish rejimini tanlab olishimiz kerak. Optimal kesish rejimi deganda nima tushuniladi? Optimal kesish rejimi deb metalga ishlov berishda eng kam vaqt sarflanadigan va uning tannarxi eng kam bo'ladigan holatga aytiladi. Optimal kesish rejimi quyidagi ko'rsatkichlar orqali aniqlanadi. Birinchisi bu kesish tezligi. Uni V harfi bilan belgilaymiz. Bu instrument yoki zagatovkalarni bir vaqt birligi ichida asosiy harakat bo'ylab bosib o'tgan masofasi hisoblanadi. Ikkinchi ko'rsatkichimiz kesuvchi asbobning surish kattaligi. S harfi bilan belgilanadi. Bu detalning bir aylanishida kesuvchi asbobning surilish masofasiga aytiladi. Uchinchisi bu kesish chuqurligi T. Bu detalni ishlov berilmagan va ishlov berilgan yuzasi orasidagi masofasidir. Bu ko'rsatkich kesuvchi asbobning bir marta borib kelishida necha millimetr yoki necha santimetr metal qatlamining kesilganligini ko'rsatadi. Uni T barobar H taqsim I formula orqali aniqlashimiz mumkin. Bunda I detalni tayyor holatga keltirish uchun kesuvchi asbobning necha marta borib kelganligini ko'rsatuvchi miqdor. H ishlov beriladigan umumiy chuqurlik. Uni kiritma ham deyiladi. Agar ishlov berilmagan detalni diametrini D1 bilan, tayyor bo'lgan detalning diametrini D2 bilan belgilasak, unda H, ya'ni kiritma quyidagi holatda aniqlanadi. H barobar D1 minus D2 taqsim 2. O'lchov birligi millimetr. Buni biz chizmada ko'rishimiz mumkin. Demak, D1 bu ishlov berilmagan detalning diametri, D2 bu ishlov berilgan, ya'ni tayyor holatga kelgan detalning diametri hisoblanadi. Demak, bizda mana bu o'rtadagi masofani, chuqurlikni topishimiz uchun D1 dan D2 ni ayirib 2 ga bo'lib olsak, mana shu ko'rib chiqiladigan chuqurlik olinadi. Agar zagatovkaga ko'ndalang yollama ishlov beriladigan bo'lsa, umumiy kiritma quyidagicha aniqlanadi. H barobar
L1 minus L2 taksim 2. Bu yerde L1 detalni ishlov berishdan avvalgi uzunligi, L2 tayyor bo'lgan detalning uzunligi hisoblanadi. Demak, keskichni o'tishlar soni i qanchalik kam bo'lsa, shuncha qisqa vaqtda zarur bo'lgan umumiy kiritmani olish mumkin ekan. 4-chi ko'rsatkichimiz aylanish chastotasi hisoblanadi. Bu bir vaqt birligida detalni o'z o'qi atrofida necha marta aylanganligini ko'rsatadi. Aylanma harakatiga ega bo'lgan to'kinlik parmalash stanoklarida kesish tezligi quyidagicha aniqlanadi. V barobar P ko'paytirilgan D1 ko'paytirilgan N taqsim 1000. O'lchov birligi millimetr taqsim sekundda. Bu yerda P bu doimiy kattalik 3.14 ga teng. Formuladan ko'rinib turibdi, aylanish chastotasi N barobar 1000 ko'paytirilgan V taqsim P ko'paytirilgan D1 ga teng bo'ladi. O'lchov birligi sekundiga nechta aylanish bajarilishini ko'rsatadi. 5-chi ko'rsatkichimiz bu kesishning zo'riqishi. Optimal kesish rejimini tanlashda kesishning zo'riqishi, ya'ni keskichning ishlov beriladigan materialga ta'sir ko'rsatishi natijasida yuzaga keluvchi qarshilik kuchi hisoblanadi. Zo'riqish P o'zaro perpendikular bo'lgan 3 ta tashkil etuvchidan iborat. Demak, PX bu o'qli zo'riqish, PY radial zo'riqish va PZ tangensial, ya'ni vertikal zo'riqish hisoblanadi. Bu kuchlarning o'zaro ta'sirini quyidagi chizmadan ham ko'rishimiz mumkin. Mana chizmadan ko'rinib turibdi. PX, PZ, ya'ni vertikal zo'riqish hamda PY radial zo'riqishni o'zaro joylashuvini, fazodagi joylashuvini ko'rib turibmiz. Bu aytib o'tish kerakki, bu kuchlarning detalga ta'siri bir xil emas. Har bir tashkil etuvchining ta'siri har xil bo'ladi. Endi hisob kitoblariga ko'ra PX zo'riqish taxminan PZ ning 4 dan 1 qismiga, ya'ni 0.25 PZ ga, PY esa 3 dan 1 qismiga, ya'ni 0.33 PZ ga tengdir. Mana ishning turiga bog'liq ravishda mazkur kuchlarning miqdori har xil bo'ladi. Bu holda umumiy zo'riqish P quyidagi formula orqali aniqlanadi. Demak, umumiy zo'riqish P barobar ildiz ostida PZ kvadrat plus PY kvadrat plus PX kvadrat o'lchov birligi Newton'da. Agar bu formulaga yuqoridagi miqdorlarni, ya'ni tegishli zo'riqishlarning miqdorini qo'ysak, u holda umumiy zo'riqish taxminan 1.08 PZ ga teng ekanligini olamiz. Shuning uchun PZ ning miqdorini odatda kesishning zo'riqishi P ga teng deb olinadi. PZ ning maksimal qiymati stanok pasportida berilgan bo'ladi. Bu pasportda berilgan miqdordan oshib ketishiga yo'l qo'yilmaydi. 6-chi ko'rsatkichimiz bu kesishning quvvati. Bu ko'rsatkich stanok turiga bog'liq bo'ladi. Masalan, to'kinlik stanoklarida kesish quvvati quyidagi ifoda orqali aniqlanadi. N barobar PZ ko'paytirilgan V ko'paytirilgan 102 taqsim 60. Bu yerda 102 bu quvvatni kilogram ko'paytirilgan metr taqsim sekunddan kilovatt o'tkazish koeffitsient hisoblanadi. 60 esa minutlarni sekundlarga o'tkazish koeffitsient hisoblanadi. Demak, optimal kesish rejimini S, V, P va N miqdorlari, boshqacha qilib aytganda surilish kattaligi, tezlik, zo'riqish hamda quvvat miqdorlari pasportdagi miqdordan oshib ketishiga yo'l qo'yilmaydi. Agar ushbu ko'rsatkichlarning miqdori pasportdagi miqdordan yuqori bo'lib ketsa, mehnat xavfsizligiga va stanok ishiga ziyon yetkazilishi mumkin ekan. Endi stanok ishlarida vaqt me'yorini loyihalashtirish qanday amalga oshiriladi, shuni ko'rib chiqamiz. Optimal kesish rejimi stanok ishlarida
bitta operatsiyani bajarish uchun sarflanadigan vaqt me'yorini aniqlash uchun asos bo'lib xizmat qilardi. To'kirlik stanoklarida asosiy vaqt me'yori TO quyidagicha aniqlanadi. TO barobar L taqsir N ko'paytirilgan S. Bu yerda L ishlov beriladigan zagatovka yuzasining uzunligi yoki kesish harakatlanish yo'lining uzunligi hisoblanadi. Yuqoridagi formulada n ning o'rniga uning miqdorini qo'yadigan bo'lsak, ya'ni 4-formuladagi chastotani formulasidagi n ning miqdorini qo'yadigan bo'lsak, asosiy vaqt me'yorini quyidagicha aniqlashimiz mumkin bo'ladi. TO barobar suratda L ko'paytirilgan P ko'paytirilgan D1, mahrajda 1000 ko'paytirilgan S ko'paytirilgan V. Formuladan ko'rinib turibdi, asosiy vaqt me'yorini surilish kattaligi S va kesish tezligi V ga teskari proporsional bog'langan ekan. Demak, bizda shunday xulosa kelib chiqadi. Stanok ishlariga sarflanadigan vaqtni kamaytirish uchun ikkita yo'li mavjud ekan. Birinchi yo'li bu surish kattaligi S ni oshirishimiz kerak ekan, yoki ikkinchi yo'li bu kesish tezligi V ni oshirishimiz lozim ekan. Stanok ishlarida bajarilgan yordamchi vaqt me'yori TV tarmoq va mahalliy me'yorlar asosida aniqlanadi. Ya'ni bu har bir sohada o'zini normativlari bo'ladi. Mana shu normativlar orqali aniqlanadi. Endi o'ziga ma'lum TO plus TV bizga operativ ish vaqtini beradi. Demak, stanok ishlari uchun operativ ish vaqti TO plus TV dan iborat bo'ladi. Bundan tashqari ko'zda tutilgan dam olish va shaxsiy ehtiyojlarni qondirish vaqti mavjud. Ish joyiga xizmat ko'rsatish vaqti mavjud. Endi stanok ishlariga sarflanadigan tayyorlovchi yakunlovchi vaqt me'yori TPZ esa juda ko'p omillarga bog'liq bo'ladi. Masalan, ularning asosiyiga instrumentni o'lchamlari, detalning murakkabligi, asbob uskunaning turi, instrumentni xizmat qilish muddati va boshqa omillarni keltirishimiz mumkin ekan. Demak, yuqoridagi ma'ruzadan foydalanib, quyidagi savollarga javob berishingizni so'rab qolamiz. Birinchisi, stanoklarning turlari va ularda amalga oshiriladigan harakatlarni ko'rib chiqing. Ikkinchisi, stanok ishlarida optimal kesish rejimi nima va uning ko'rsatkichlari qanday aniqlanadi? Va uchinchi savolimiz, stanok ishlarida vaqt me'yori qanday aniqlanadi? E'tiboringiz uchun rahmat.